Muvaffaqiyatga erishish oson, lekin unga e'tibor bermaslik undan ham oson. Borining qadriga yetmay, ko'prog'iga erishib bo'lmaydi. Shukronalik g'oyalar uchun imkoniyat yaratib beradi. Qanday qilib 6 yilda muvaffaqiyatga erishganim to'g'risida ko'pchilik mendan so'raydi. Chunki aksariyat odamlar buning uddasidan chiqa olmaydi. Javob oddiy. Men uchun qilish oson bo'lgan ishlarni bajarmaslik, ular uchun amalga oshirishdan ham osonroq bo'lgan. Menga qo'ldan kelishi mumkin bo'lgan ishlarga maqsad qo'yish oson bo'lgan. Men fikr va g'oyalarimga ta'sir qiladigan kitoblarni o'qish osonligini tushunib oldim. Ular o'qimaslik osonroq deb o'ylaydilar. Men muvaffaqiyatga erishgan insonlar orasida bo'lish, darslarga kirish oson desam, ular bu ish hech nima bermaydi dedilar. Xullas, hammasini jamlab, men qilish oson dedim. Ular esa qilmaslik osonroq deb tushundilar. Mana 6 yil ichida men millioner bo'ldim. Ular esa haliyam davlatni, iqtisodni, siyosatni qoralab yuribdilar. Aslida ko'pchilik insonlar imkoniyatlari darajasida ishlamaydilar. Bajarishlari mumkin bo'lgan ishdan kamroq ter to'kishga harakat qiladilar. Bunga bir so'z bilan e'tiborsizlik deb aniqlik kiritsak ham bo'ladi. Gap pul yetishmasligida emas. Bankda pul ko'p. Imkoniyat yo'qligida ham emas. Insoniyat tarixida oxirgi yillarda qanchadan qancha ishga taklif e'lonlari, ishlamoqchi bo'lgan kimsaga imkoniyatlar tiqilib yotibdi. Kitob yetishmovchiligi ham yo'q. Kutubxonalar kitob bilan to'ldirilgan. Hammasi yetarli. Maktab ham muammo emas. O'qituvchilar, yetakchilar, maslahatchilar, o'rgatuvchilar ortig'i bilan bor. Bizga nima kerak bo'lsa, boylik, hokimiyat, hayot tajribasi, hammasiga erishish uchun yetarli shart-sharoit mavjud. Asosiy sabab shu imkoniyatlardan kamroq foydalanamiz. Shunchaki e'tiborsizlik qilamiz. E'tiborsizlik xuddi mikrob, infeksiya kabidir. Uni nazorat qilmasak, butun qoida tizimiga tarqalib, gullab yashnab borayotgan baxtli hayotni buzib yuboradi. Shu ishlarni bajarmagandan so'ng o'zimizni gunohkordek his qilamiz. Bu gunohkorlik hissi o'zimizga bo'lgan ishonchimizni egovlaydi. Ishonchsizlik ortgani sayin faollik darajasi pastga qarab tusha boshlaydi. Faolsizlik esa ko'ngilsiz natijalarga olib keladi. Yomon natija muloqotni suslashtiradi. Oxir-oqibat insoniy munosabatlar salbiy e'tirozlarga aylanadi va shunday chek-chegarasiz davom etaveradi. Asosiy qoida: muvaffaqiyat bu mo'jiza emas, g'ayritabiiy narsa ham emas. Muvaffaqiyat har kun takrorlanadigan tabiiy ishlarning jamlanmasidir. Yer yuzida birorta asosiy qoida yo'q. Kimki men asosiy qoidani yaratdim desa, orqasidan yurmang. Baribir sizni antivariant ishlab chiqaradigan zavodga olib boradi. Bir xil ishlarni har kun bajarish kerak. Shanba kuni kechqurun 7 da olma yemoq yoki har kecha bittadan olma yemoq. Bu bilan hech narsaga erishib bo'lmaydi. Muvaffaqiyat bu oddiy, to'g'ri qoidalarni har kun bajarishdan boshqa hech narsa emas. Shu vaqtning o'zida ushbu qoidalarni bajarmaslik yoki oddiy xatolarning har kun takrorlanishi mag'lubiyatdir. Qoidalarga amal qilish yoki qilmaslik yig'indisi muvaffaqiyatga yoki omadsizlikka olib keladi.